Endi esa ko'pchilikni savollariga o'tamiz. Ko'pchilikdan savollar kelyapti. Faberlic kompaniyasiga a'zo bo'lsam, qanaqa imkoniyatlarga erishaman? Bizani kompaniyamizga a'zo bo'lish mutlaqo tekin. O'zbekistonda 18 yildan beri kompaniyamiz qonuniy faoliyat yuritadi. Qolaversa, Rossiyada tashkil topganiga 28 yil bo'ldi. Bu degani sizdagi imkoniyatlar judayam katta. Har 21 kunda oylik million daromad, har 21 kunda farzandli bo'lsangiz bola puli, qolaversa пенсионный книжка miz ham yuradi, ya'ni stajingiz ketadi. Bunaqa imkoniyat faqat Faberlic kompaniyasida va bizani quvnoq jamoamizda. Har kuni darslar bo'ladi. Darslarni o'rganib, sekin asta qayerdan boshlayman deb, mahsulotlarni bilmaymanu deydigan insonlar uchun albatta gruppamizda har kuni darslar bo'lib o'tadi. Uning uchun esa birinchi o'rinda albatta ro'yxatdan o'tasiz. Komandamizga a'zo bo'lganingizdan so'ng ishlar boshlanadi.